Bir donishmand aytadi, dushman kerak bo'lsa, yaqin do'stlarni ko'paytir. Yaxshi dushman chiqmas begonalardan. Bugun kimdan pand yeyapmiz? Yaqinlarimizdan pand yeyapmiz. Chunki ularning oldi berdisida, muhabbatida, ular bilan har narsada haddan oshganligimiz uchun. Farzandimizni, o'g'limizdir, qizimizdir, ulardan pand yeyapmiz. Oilalari buzilyapti, ular tarbiyasiz bo'lyapti, harom yo'lga kirib qolyapti, zino qilyapti. Aytganimizga quloq solmayapti, kelajakda kerakli odam bo'lmayapti. Nega? Ularning muhabbatida haddan oshganmizki, qattiqqo'llik qilmaganmizki, nazorat qilmaganmizki, aytganini aytgan, deganini degan muhayyo qilganmizki, bugungi kunda haddan oshganimiz uchun nima bo'lyapti? Ulardan pand yeb qolyapmiz bugun.